Bir kishi nihoyatda axloqli va taqvodor bir ayol bilan uylendi. Ayol shu qadar taqvo ediki, din nomidan har qanday bir hukm anglasa mutlaq qabul qiladi. Ular to'y qilib 1 yildan keyin bolaliq bo'ldi. Ayol o'zini nihoyatda baxtli his qildi. Biroq bir mezgildan keyin boshqa bir ayol bilan maxfiy to'y qilib oldi. Hamda bu ishni ayoldan sir tutdi. Ayol nihoyatda aqlli bo'lib, yo'ldishining to'y qilganligini bilib qolgan bo'lsa-mu, yanada chondurmadi. U yo'ldishiga achchiqlanmadi. Balkim bu Allohning menga bergan imtihoni bo'lsa kerak. Alloh menga yomonlik iroda qilmaydi. Men Rabbimni yaxshi ko'raman. Shariatga qarshi kelmasala, mening qabul qilish majburiyatim bor deb o'ziga tasalli berdi. Bu zirak ayol yo'ldishiga burunqidan bakrak yaxshi muomala qildi. Yo'ldishining qalbiga har doim xushallik beg'ishladi. Ular bu holatda 16 yil uy tutgandan keyin tuyuqsiz vafot bo'ldi. Ayol yo'ldishining vafotiga nihoyatda qayg'urgan bo'lsa-mu, yanada sabr qildi. Ta'ziya uchun kelgan har bir kishiga, bo'libmi yo'ldishining ota-onasiga uning yaxshi taraflarini so'zlab maqtadi. Ular kelinining o'g'liga bo'lgan mehri va sadoqatidan to'liq hayron qoldi. Ta'ziya kunlari oxirlashib, 3 kundan keyin ayolning qiynota va qiyin onalari yig'ilib, o'g'lining ikkinchi bir ayoli bor ekanligini deyish uchun keldi. Lekin kelinining o'g'lini to'xtamasdan madiyalishlari oldida u haqda so'z etishdan xijil bo'lib, lomjim demasdan qaytib ketishdi. Bir mezgildan keyin ular yana qaytib keldi. Ayolning qiyin otasi eg'iz ochdi. "Qizim, sizga demasak bo'lmaydigan bir muhim gap bor edi. Hargiz achchiqlanib qolmang. Jidal mojaro chiqarmang. Savr toqat bilan tinglab berishingizni umid qilaman." Ayol qiyin otasining so'zini bo'lib mundoq dedi. "Bilaman dada. Yo'ldishim 16 yil ilgari bir ayol bilan maxfiy to'y qilgan edi. Men bu ishlarni tunji kunidan boshlab bilatdim." Ular bo'lsa kelinining bu so'zidan hayron qolishdi va "Siz nima degan savrchan, nima degan taqvo bolam? Shuncha vaqtdan beri bilib turib, savr qilib kelibsiz. Yana to'xtamasdan o'g'limizning yaxshi gapini qildingiz." Ayol tamkinlik bilan tushuntirishga boshladi. Bu yerdagi masala taqvolik masalasi emas. Men bu ishda nihoyatda tadbirlik bo'ldim. Navoda men yo'ldishimga bu ishdan xabardor ekanligimni degan bo'lsam va g'azablanib jidal majro chiqarib, uning ko'ngil oromini buzgan bo'lsam, har ikki oilaga baxtsizlik ib kelgandan boshqa, har qaytim mendan norozi bo'lganda yoki ko'ngli og'irganda meni qo'yib, u ayolning yeniga ketgan bo'ladi. Lekin men bo'lsam bu ishlarni aslo bilmasga soldim. Shuning bilan u har vaqt mening yenimda bo'ldi. Turmushimni burunqidek davom qildi. U mening bu ishni sezib qolmasligim uchun qo'lidan kelishicha menga yaxshilik qiladi. U biz to'y qilgan 16 yildan beri meni xonishda ko'rib keldi. Menga buningdan boshqa yana nima kerak deylar dada? Qiyin ota kelinning bu so'zlarini anglab bakmi hayron qoldi ham, mushundoq bir yaxshi kelinining bo'g'onligidan suyunib mundoq dedi. "Qizim, siz nima degan imonliq, nima degan aqlliq ha? Navralarim sizdek bir onaning qo'lida tarbiyalansa, men tamoman xotirjam bo'laman." Ulug' Alloh mundoq deydi. Alloh hikmatni, ya'ni tadbirni xohlagan bandasiga ato qiladi. Hikmat ato qilingan odamga ko'p yaxshilik ato qilingan bo'ladi. Faqat aqlli odamlar buningdan pan nasihat oladi.